Bitta dahshatli darknet saytiga kirib, yana o'sha qotil klounlarni chaqirib ko'ramiz. Va esingizda bo'lsa, bundan oldingi qismda biz birinchi qotil klounni chaqirgandik va u kloun bizga chemodanni tashlab ketgan. Va ana endi bu videoda esa biz yana bir qotil klounni chaqirib, o'zi nimaga qotil klounlar borligini va Sardorni qayoqqa o'g'irlab ketishganini aniqlamoqchimiz. Yo'q! Yo'q, yaqinlashma. Yo'q, oyog'im tortyapti. Darknet 3-qism. Klounlar haqiqati. Dachani ichkarisidamiz va qorong'u tushishni ham kutib oldik. Va ana endi bo'lmasam, O'zimizni an'anamiz har doimgi sodiq qolgan holatda. Oyog'im tortyapti. Darknet 3-qism. Klounlar haqiqati. Va ko'rib turganingizdek, do'stlar, biz dachani ichkarisidamiz va qorong'u tushishni ham kutib oldik. Va ana endi bo'lmasam, O'zimizni an'anamiz har doimgi sodiq qolgan holatda. Darknet saytiga kiramiz hozir. Yo'q, qilmaymiz, ko'rishmaymiz, kelmaymiz deymiz. Bu yana okey. Menga rostdan ham qiziq, nimaga bunaqa bo'lyapti? Nimaga bu klounlar вообще-то bor va ularni maqsadi o'ldirish bo'lsa, nimaga o'ldirmayapti ular? Biz buni oxiriga yetishimiz kerak. Va shu bilan bir qatorda chemodanchi nima bor va Sardor qayerda? Bu savollarning hammasiga javob topishimiz kerak. Va bu uchun esa biz hozir yana o'sha Darknet saytiga kiramiz. Do'stlar, men bu videoni o'sha dahshatli saytga kirishdan oldin yozyapman va do'stlar, meni yaxshilab eshitinglar. Biz bu Darknet sonini 3-qismini olamiz va aynan mana shu qismdan nimagadir juda ham qattiq qo'rqaman, chunki o'tgan safar mana bu kloun yonimizgacha keldi. Va albatta do'stlar, men mana shu Darknetga aloqador videolarni, ya'ni qo'rqinchli va eksklyuziv videolarni sizlarga juda ham ko'plab olmoqchiman va aynan mana shunaqa videolarni o'tkazmaslik uchun hozir obuna bo'ling va albatta Darknet bu 3-qism bo'lsa, 4-qismi ham bo'lishi kerak. Va Darknet 4-qismini ko'rib, bir xuddi bir kino ko'rgandek bo'lmoqchi bo'lsanglar, albatta hoziroq like bosinglar, chunki 99 ming like va shu videoning davomi chiqadi. Stop. Balkim biz shunda haqiqatdan ham juda ham bir dahshatli joylarga yana bir borib ko'rarmiz. Balkim O'shdan kloun chaqirib ko'rarmiz. Masalan, tashlandiq bino yoki balkim Yevropadagi juda ham qo'rqinchli joylargadir. Aytgancha, agarda biz Yevropaga boradigan bo'lsak, albatta aviasales.uz dan foydalanamiz. Chunki aviasales.uz da biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va xuddi shu paytda do'stlar, mabodo biz rostdan ham dahshatli joyga borsak, o'sha joyda qo'rqib, prям uxlamasligimiz uchun bemalol mehmonxonalarni ham aviasales.uz orqali bron qilsak bo'ladi. Yaqinda chetga chiqmoqchi bo'lganlar nimadan foydalanish bilasizlar? aviasales.uz va endi bo'lmasam do'stlar, bundan oldingi qismi, ya'ni Darknet 2-qism atigi 15 kun ichida 4 million просмотр dan oshdi. Va qani ko'ramiz, bu qismi qancha просмотр bo'lar ekan. Bo'lmasam Darknet 3-qism boshlandi. Va do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytini Clowns degan bo'limni ochib oldik va bu mana shu bizani dahshatga solayotgan bo'lim. Menyuimizda nimalar bor? Bizda tralalala bor. Ko'rsatmalarda 9 yoshida sirkda yo'qolib qolgan, 14 yoshida birinchi marta ruhiy kasalxonaga tushgan. Oqartirilgan kloun niqobi bilan tunlari ko'chalarda paydo bo'ladi. No, buni men hech chaqirmagan bo'lardim. Hop, dayta men eng pastga tushaylik, eng past qanaqa bor ekan? U eng past shoshilmam qanaqa? Ismi Dahshat ekan. Yoshi 29 da, bo'yi 1.92, natijasi 20 26. Eng ko'p odam. Rekord, rekord. 20.